Mana ko'p ketsa bo'ldi sevamchi. Sal anu uchun turinglar, odam xijolat bor birdaniga olishni boshladinglar. Bizda ham muammo hozir. Qanaqa muammo? A endi mana kinolar, seriallar ko'ryapsiz aholida. Endi bu to'g'risi kameralar, masalan, mani ovqat qilasiz, unda qilasiz demagan sizlar-da, odam xijolat bor-u. Ket. Ey, nima qildingiz? Sevamchi. Savollar ishchi mana jinni qo'yib. Hozir berganim yo'q, hozir gaplashib o'tiraman, endi savol o'tamiz. Tomoshabinlar bularni dodratib qo'yishdi. Birdan endi siz yaxshi qiz bo'lganingiz chop kelmas. To'y bo'lmaydi, biz o'rtog'imiz degan. Sizdan aldoydingiz. Keyin takrorlab ketdi, to'yimiz bo'lyapti deb. Voy, o'rtog'i deylar-ku deganman. Qarang, Jahon tillar litseyini bitirganmisiz? Maqsad san'at turibsiz unda. Hozir bizdan intervyu ko'rayotganlar ikki tane holda o'tiribdi degan bo'lsangiz kerak. 18 plus narsalarni ko'p reklama qilasizmi? Nima 18 plus? Mana ko'rib qop ketsa bo'ldi sevamchiqa kim chiqaradi tashqariga keling boshqa gap keldim a yo'q assalomu alaykum qalay yaxshimisiz yaxshimisiz yaxshi keldingizmi sizlar yaxshimi bilasiz nima olib keldingiz manga sofa ko'rasizmi lekin mana sizga bor yo'q aytmaysizmi bu narsa olib kelardim endi aytilmaydi o'zi odam farosati shu nomponlar bilan kelish kerak endi restoranga taklif qildingiz Siz aldım çakırdık. Gitti gire. Siz niye fartuktasız? Kız kurası da gire. Fartuk niye takladı ozu? Elde aşk ona da, ışıkı geldi. Siz o... Siz zaman aldım. Oho. Aşk ona kap geldim. Oy rahmet, ozu aşk ona da. Siz bana yüzüge çakırma geldiniz çoğun. Ya çakırma, kim sefer kuda kalısı. Çakırası mı? Yo, otkanı gördüm, hıcalı. Ne xijolat bo'lasiz? Endi bilmadim. Yuring. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, zo'r. Siz insibot turasiz-a hali? Yo'q, ko'chdim-ku. Ko'chdinglarmi? Ha. Qayerga ko'chdinglar? Sirgili. Ota-onam oldiga. Nega? Endi baribir ota-onam shu bola bolalarni qarashga yordam berishyapti. O'shanga olmanglar, o'tirib olinglar. Yo'q, o'tirib bo'lmaydi. Birdaniga. Shu tushtiribsan. Hozir o'tirishga joy yo'q bizga. Birinchi ishlashimiz kerak. Mehnat qilishimiz kerak. Ha, ish remont qilamiz. Ha. A, to'yxonami? Ha, to'yxona tushlayapman-ku. A, ho. Olmaydi. Charchab ketdim. Xullas, o'zim siz uchun ovqat tayyorladim. Shuni siz tayyorladingiz. Ha, ertalabdan kechgacha siz uchun. Gap yo'q ekan. Qiynalib. Ha. O'zi aslida sizni men tayyorlashim kerak edi. Siz tayyorlashingiz kerak edi. Sizni kutib-kutib men o'zim tayyorladim. Yo'q, voy. Zo'r ekanligiz. Bolalaringizga. Rahmat, rahmat. Hazillashdim, o'zim qilmadim. Bu Fotiha o'z profildan sizga. Ha, yo'q, rahmat, rahmat. Uzr, achkim yechmadim. Birdaniga olishyapti deb to'g'rilab olaydi dedim. Mana hozirgi barbar ovqat qilamiz, to'g'rimi? Chunki bilmaysiz. Yo'q, o'zi anude baribir bu nima desam ekan. Yordamda, chunki haqiqatan 3 ta bola bilan o'shada qiynalib qolasiz. Unisiga qaraymi, bir qilgan ovqatlar hamma joyda aytaman. Kuyib qolgan hech narsa. Lekin hozir intervyu keldi, syomkadasiz, ulgurmaysiz. Shuncha qiynalmasligingiz uchun rahmat. Rahmat, kattakon. Xo'p, rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Sal anu, uchun turinglar, odam xijolat bor birdaniga olishni boshladinglar. Tayyor bo'ldim. Omer. To'xtab turinglar. Hozir mana oynaga qarab oling siz, mana oynaga. Yo, bular olishyapti-da, odam xijolat bor. Bo'ldim. Shandot qizman. Olmaysizmi? Aytgin-da. Siz nima qildingiz? O'zingiz-ku, buni ofitsiantlik qildingiz-ku, to'g'rimi? Ofitsiantmisiz? Ha? Men shu to'yxonada ham ofitsiant bo'lib ishlayman. Ham intervyu olaman. Chunki hozir ish qolmayapti, majbur ishlashimiz kerak, to'g'rimi? Faqat sizda ish emas, hamma. Bizda ham muammo hozir. Sizda qanaqa muammo? A endi mana kinolar, seriallar ko'ryapsiz aholida. Chiqmayapsizmi? Yo'q. Agar men xohlagan gonorarni berishsa chiqaman. Lekin men xohlagan gonorarni berisholmayapti, shunga yo'q. U bilas mehnati qiyin, siz ham kinoni tushunasiz. To'g'ri. Shunaqa deysiz-ku, lekin siz xohlamagan pul ham yo'q. To'g'rimi? Yo'q, to'g'ri. Ularni ham tushunaman, kino ishchilarini, prodyuserlarni. Ular ham sharoiti yo'q-da unaqa. To'g'ri. Hozirgi paytda kino sohasi uje tushdi desa ham bo'ladi. Tushdi. Chunki hech kim panoramaga kino ko'rgan tushmayapti, hech kim serialda ham hech kim tushmayapti deyarli. Faqat hozir YouTube bo'lib qolgan. YouTube bo'lib qolgan, to'g'ri. Aktyorlik pul yo'q. Yo'q, yo'q. Nimadir ish qilasmi yana? Qo'shimcha daromad? Ha, bor, qilamiz hozir. Uni hozircha ayta olmayman. Boshlovchimisiz? Boshlovchilikka ham chiqardim men o'zi. Lekin yana qo'shimcha ish bitta qilamiz. Ashlaytasizmi? Yo, uni keyin aytamiz. Ashlaytasizmi? Ketdik o'tiramizmi? Endi xafa bo'lmaysiz, endi formada hozir agar kiymasam xo'jayinimiz urishadilar deb yon direktori. Shanga. Hozir o'y sahnada o'tiramiz. Ha? Ashlaytaman deysiz-ku? Ashlay beraman deysiz. Voy, faqat stolimizni ishlatib. Faqat nima yo'q? Ofitsiant men o'zimanku.
nima qilish kerak? Stolni chiroyli qilishimiz kerak. O'zimizmi? Siz endi chaqqon kelinsiz, to'g'rimi? Ajoyibsiz. Yo'q, mana o'ldim, keluvdim, shu bemalol o'tiraman. Ha, yoqmay qolsin. Siz bizani o'ziga taklif qilmagani uchun menga yordam qilasiz kerak. Yo'q, mana bering buni qo'yamiz. Buni qo'yamiz. O'zim qo'yaman. Ha. Uyga taklif qilaman, xavotirmang. Endi uni ham hozir aniq ayta olmayman, ana sirlari bor. Hozir aytsam amalga oshmaydi. Shunaqa deysiz-ku, lekin ancha yil oldin yaqinlashganmiz-da, to'g'ris. 2-3 yildan keyin ko'chamiz, yangi uyga deydiz-da. Yana Sibotga. Ko'chdingiz, to'g'rimi? O'sha payt intervyu qilmadingiz-ku. Siz aytmadingiz-ku. Men ishlatish kerak ekanim joyda emas. O'shanga ana keyin shu bilan ham o'zining ishi bilan bo'lib ketgandi. Ancha yil oldin ko'chdik, bilasizmi? Endi shu payt nagradalar olganingizda yoningizga bordim. Esimda. Mazza edi. Xursand bo'ldim. Yuqsin dedim, yuqmadi hali ham. Yuqtirmadingiz. Boshqa jahlar chiqmaydi. Siz aniq ishlamasmi shu? Ha, ishlamayman. Prosta ana endi o'zingiz siz olib ko'rsatdingiz. Mana ko'rdingiz, narsa tayyorlab qo'ydim. Bular chiqishimiz kerak. Mana sabzavotlar juda foydali. Foydali. Buni gap yo'l chiqaray. Ha. Hop, qo'ysa? Yo, menchi mana kivini yeyishim kerak. Kivichiz kerak, nega? Kivi. Temir ko'tdingizmi? Ana u semirgandim. Hozir siz shunda necha kilogrammsiz? Yo, hozir endi bu ham keng kiyimda. Nega? Endi hijobdim mumkin emas o'shanga. Ha, to'g'ri. Hali ham ana hozir shishim kiygan. Hijobat bormi? Lekin shunaqa deyapsiz-ku, siz oldin hijobda bo'lmaganingiz ham keng kiyimda kiyardingiz, sizdami? Ha. O'zi yoshroq paytimda ham uncha ana ochiqroq sal uyalardim. Qotiramirasiz? O'sha paytda men o'zimni noqli his qilardim-da, xuddi hamma qarayapti. Hozir yosh kichik bo'lganingiz ham kalta kiymaganmisiz shunda? Endi kiyardim, joy kiymaganman emas. Kiyardim, endi televizionaga u joylarda kiymasdim lekin. Xullas, nima qilamiz? Men bilan olib chiqamiz u yoqqa. Men buni qo'yib olaman. Buni qo'yaymi? Ha, buni qo'yib. Buni. Kivi yedingizmi siz? Ha, yedim. Yedingizmi? Ochib bilmaysizmi? Yo, bilaman. Qani ochinchi? Kuchim yetarmi hozir? 10 so'mdoq qiling. Yo'q. Yo'q. Vas. Nima qilishlar bo'ladi mana? Aytdim sizga. Men ochay dedim. Men bu yerda ishlayman, men hamma narsani bilasam agar. Yo, ochamiz. Mana, mana, mana. Nuka. Yo, men qolganingiz kuchingiz yetdi. Mana. Voy, modanim kuchingiz ko'p bo'lganmi? Ha. Molodets. Shuncha ko'p ishlab turish kerak. Yaxshi ko'rasizmi? Mana. Bering, qo'yiling, chiroyli qiling yana. Men sizga qo'y, hatto shu ishni qiling, hech narsa ishlamaysiz. Uni ish qilaman, qilaman desiz, men ko'rmayman mashq qilishingizni. Men kuni bilan ertapagacha chot ishlasam, yordam qiling deb siz chaqirgansiz. Siz уже opitnisiz-da? Siz semirib ketdingizmi? Ha, qani albatta. 2 kilogrammsiz hozir? Ey, so'raning. Necha? Nima buni olib bo'lmayapti? Vilka bormi? Shuni ham ola olmayapsizmi? Yo, ola olaman. Oling. Yo, to'xtang, vilka kerak. Mana. Endi sizni kameralar turibdi, odam g'alati bo'yapti ish qilishga borib. Qani 10-chi vilkada mana. Ko'ramiz. Shunda ham ola olmasizmi? Oldingiz, mana des. Mana. Chiroyli yasatinglar endi. O'shada yasating, chiroyli qilib. Axir o'zim simsiz buni, voy. Nima qilyapsiz? Hamma sup qilib. Bollaringiz yaxshimi? Nechta bo'ldi bolalardan? 3ta. 3-chisi necha oylik? Voy, 3 oylik. 3 oylikmi? O'zingiz qaramayapsizmi bolalaringizga? Yo'q, o'zim. Kim qaraydi o'zim? Mana hozir bittasi kim qarayapti? Hozir shu kim bo'ldi? Onalar, qo'shnilar boriga shu. Qo'shnilarmi? Qaynonangizchi? Qaynonam uzoqda, ular ham qarashadilar. Navoiydalar-ku. Ha, to'g'ri. Navoiyda ham to'y qildinglarmi aytgancha? A? Navoiyda ham to'y qilganmi dedinglar? Yo'q, to'y qilmaganmiz. Nimaga dedinglar? O'tdi. Akalarining to'y bo'lgan. Sizlarga O'zbekiston mehmonxonasi bo'ldi. Ha, ha, ha. Keluvdingiz-ku? Bordim, aytdim. Qachon to'yingiz bo'ladi? Manimi? Qachon chaqirasiz? To'ylar, bo'lak. Siz to'yxonaga kelasiz? Ha, bo'ldi. Yordamlashgan kelasizmi? Voy, mehmonga kelaman. Mehmonga? Ha. Unda o'ylab ko'ramiz. Unda ko'ramiz deng. Direktorimiz qachon ko'proq pul bersalar, o'shanda mashina berishim kerak-ku, baribir, to'g'rimi? Yo'q, ani to'y qiladi-yu. Kiyoto taraf to'y qilish kerak-yu. To'g'ri, Kiyoto taraf qilish kerak, lekin men ham yordam qilishim kerak-ku, men endi. Hammasiga niyatga bog'liq, niyat. To'g'ri, niyat qilib o'zi niyat qiladi. Ayo, qiladi. Prosta. O'sha kuni ishim agar to'y bo'lmay qolsa, to'yim bo'ladi. Har kuni ishlaymanku men. Mayli, mayli. Baxtli bo'ling. Nima qilamiz hozir? Mana to'ringni chiroyli qilib narezka qiling. Doktor Asad deyman. Voy, bu uncha pichoq otdi. Tez bo'lishini, ayoqda ham bor mana. Hozir demak, siz Sergelida yashayapsizmi hozir? Mamma, adresimni aytmay qo'ya qoling. Yo'q, adres aytmaymiz, prosta qatta Sergelidami? Kim kim yashaysiz yoqda? Shu, xo'jayini. To'xtang, mana buni shuna qilaylik. Domda turasizmi? Ha. Nechta xona uyingiz? 3. 3 xona? Hozir bardakmi uyingiz? Uyimmi? Yo'q, bardakmas endi. Baribirgan ish ko'p-da, bola kichkina. Nima qilyapsiz siz?
Bodring kesyapman? Nega? Chiroyli yasatamiz hozir. Buncha ingichka, ozg'in. Chiroyli? Ozg'in? O'zimga o'xshagan? Qani edi o'zim? Nima yo'q sizlar? Bolgarskiy shkura. Mana shunaqa dishda. Yo'q, ozdiradi. Bolgarskiy qimmat yo'q, bebo' bo'ladi. Shuncha betta hech kim ko'rmayapti, shuncha yorishimiz kerak. Ha. Bu kuni makro kirsam? Aha. 50 mingmi shunaqa ekanda? Ha, bular qimmat. Qimmat. Makroda emas, bozorga kirish kerak, olish kerak. Uyda nima ovqatlar qilasiz? Endi suyuq ovqat. Ha. Keyin tezani bo'ladigani. Endi bu to'g'ri su kameralar, masalan, meni ovqat qilasiz, una qilasiz demagansizlar-da, odam xijolat bor-ku. Etishimiz, etsa kelmasdingiz-da, ish qilaman deb. Siz tayyor-g'ayyor kelmoqchimisiz? Ha, men kelib o'tirib gaplashib ketmoqchi edim. Men ham siz uyiga tayyor-g'ayyor bormoqchi edim, aslida o'zi. Siz chiqdingiz, chunki biz ham shunday. Keyin, keyin. 3-uchinchi intervyuda, xudo xolisa. U qachon bo'ladi endi? Umi? U 1 yildan keyin. 1 yildan keyin qatl qo'chamiz. Hammasini men aytmayman kameraga. Yo, Toshkentni biladimi? Ha, Toshkent, конечно. Oka. Amerika'dan. Bu Germaniya dedim. Bo'ldi. Bitta pomidor qilsangiz bo'ldi. Qijob kirganingizga qancha bo'ldi? 1 yilmi? Oshyapti уже. Oshyaptimi? Nimaga o'zi qijob kirdingiz? Kimdir majbur qildimi? Yo'q. O'z xolasizmi? Endi bu birinchidan farz. Ayolligim. To'g'ri? Omeli. Ovqat yeyapman. Ovqat yemayapsiz, siz tayyorlaysiz. Kesing. Birinchidan farz, to'g'ri. Birinchidan farz bu. Keyin baribir ham o'zim xohlagandim. O'zingiz xohladingiz, to'g'rimi? Eringiz aytmadimi? Yo'q, erim aytganlar, lekin unaqa majburlab, baribir chunki biladilar-da, majburlab odamni hech narsaga qildirib bo'lmaydi. To'g'ri. Odam o'zidan ham xohish bo'lishi kerak. To'ppa-to'g'ri. Lekin shu amallarni bajarib olasizmisiz? Qaysi amallarni? Shu namoz o'qishlarni. Albatta. 5 vaqti. Endi shuna xos vaziyatlar bo'yapti, vaqtida o'qa olmayapman. Lekin albatta namoz o'qiladi. Bo'l tez-tez buni. Hozir yopilib qoladi to'xonamiz. Banketimiz boshlanib qolsa, keyin to'ylar muborak. Mayli, to'yda o'tiramiz. Intro qilib. Men o'xshamayapti. Qotta-qotta to'y endi. Yo'q, yo'q, buni chiroyli qilish kerak, yo'q. Yo'q, to'yxonadamiz, to'xtang. Tezroq buni. Yo'q, olmaylar. O'sa o'tganligiga o'xshamay qoladi hech narsam. Mama, do kiyib bo'lmaydi. Mana qarang, qanaqa tez-tez bo'ldim. To'g'ri, bu chaqqon kelin mandan chiqadi. To'g'ri, lekin uni chiroyli yasatish ham kerak edi. Men oxirgi marta qachon kinoga chiqdingiz? Mana hamma bitta hozir ketib bo'ldi ishchilarimdan siz bugunicha. Kinoga chiqdingizmi oxirgi marta? Oxirgi marta serial. Qaysi serial? Oxirgi tushganim ishlab ko'ray. Yo'q, ishlamaman-da. Men yo'q, pomidor chuti yaxshi emas ekan. Yo, yaxshi hazır. Yaxshi, mana hozir yeb ko'raman. Ne yuyish kerak emas, men uni chiroyli kesmoqchiman. To'xting. Mayo bo'laman, xo'rim. Men bilan solamiz. Mana bo'ldi, tayyor. Mana pomidorni yaxshi kesa olmadimi? Odam xijolat qildi, kamera oldi ish qilasiz deb aytmadinglar. Mana qarang, qanaqa pirojni chalasizga. Voy, semirar ekanman deb atar, men shirinlik yemayapman, bo'ldi. Bitta yesa hech narsa bo'lmas. Hamma shunaqa deydi, yana semirmoqman. Kim mana o'zim nafsim ushashim kerak. Oldan beri yozishga. Mana shu narsalarni yesiz. Iltimos operatorlar chiroyli olinglar, iltimos. Mana tarilkalar. Mana qarang. Mana chiroyli bo'ldimi lasi? Bo'ladi, ha, normalni. Mana gar mana. Ketdik sevarchiga. Mana chiroyli bo'ldimi? Ha, mana olasiz. Mana buni olaman. Faqat pomidorim yaxshi o'xshamadi. Ha, mayli. Voy, mana bu tarilka nima turibdi? To'xtang. Tot bo'ling. Ket. Nima qildingiz? Sivarchka. Qattan ham keldim-e. Oy, mamsin. Seme, sindirdingiz-e. Qo'y, salatlarni ketdik. Men buni qanaqa olib ketaman? Buni kim olib ketaman? Hozir sindiramiz. Salat soling. To'g'rib turing. Qo'y. Yo, buni olib keta olmasa ekanman. Nega? Yo, mana men buni olib ketaman. Yo, mana bunga soling. Sivarchka, ha. Ketdik, yana bitta pan soling. Mana shuni buzib qo'yasizlar. Shaxta qiz, men o'zim. Aytgin har bir so'zda. O'zi bu kuchayib yuraman, yana batar bu kuchaytirib qo'ydinglar. Mana qarang, tek kusiraman. Oy. Ertalarim ki qaynis kelganda, "Labbay oyjon" deb boshlan kelasiz-ku. Mani qaynanam yordam beradilar hozir menga. Yo'q. Ha. Idishlar olib kelishgan. Yo'q, shu bolalarga qarashdi. Oy, hozir menda hamma yordamchi. Menchi bilasizmi, men ozdim, mana shu to'yxonada ishlab ozdim-da. Nima qilib? Mana shu to'yxonada ishlab ozdim mana. Lekin to'yxonada ishlasa odam harakat qilib bo'ladi, haqiqatan ozdiradi. Yaxshi. Shunga siz ham kelishga. Kelishmasam kerak emas. Shu, ham oila olamiz. Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Qarsilib ketdimi? Bitta shuni olib kelgan qarsil. Xudohol to'yim ham shu yerda bo'ladi 150 kishi. Yo'q-a? Donas bo'lsa, ha, endi qotta qilish kerak yo'q. Hozirgi payt u. E, nima qilasiz undan ko'rsa chet elga keting. Yo'q, men to'yxonada skidka qilib berishadi. Xo'jayinimiz ham o'zi qilib berarmikan? Shuni chiroyli yasatdikmi? Endi mayli. Ha, yuvaramiz o'zimiz. O'xshamagan bo'lsa uzr so'raymiz. Qat ko'tiraylik nasib bilan shunda biz. Siz meva yeb o'tirasiz, men esa mana salatlardan yeb o'tiraman. Meva yaxshi ko'raman, foydali. Men ham yaxshi ko'raman. Salatdan foydali, keyin salatni mana brinzasini yaxshi ko'raman. Bu pitaki. Qashadi. Ona farqi. Ol, ol. Bismillahirrahmanirrahim. Shunaqa deysiz, men Instagram bo'lib, hozir hamma san'atkorlar bilasizmi, o'zidan ketib qolgan. Ha, kak mi? Zvezda bo'lib qolishgan, o'zasi. Gaplashib. Kerak emas, menga reklama, yetadi Instagramim bo'lib qolgan. Siz ham shunaqamisiz? Mamma? Yo, vroje unaqa bilmadim, siz nima deysiz? Hozir o'tiribman yoningizda. Endi o'zgarmadingizmi demoqchiman-da. Endi o'ylaymanki yo'q deb o'ylayman, xudo xolasa, lekin chunki oldindan gapirmayman, katta ketib. Bilmay bo'ldim kesoman. Yo'shki. Savollar ishchi man. Jinni savol berganim yo'q, hozir gaplashib o'tiraman, endi savol o'tamiz. Endi bu haqida savol berdim. Menga hozir men bu yerda ko'p kulyapman-da, odamlar ketadi, demak ko'p kulyapti, sevar, kulgili chiqyapti. Yo'q, o'zi kulardi, prosta chaqchaq sizda, ha, prosta savollaringiz juda kulgilidi. Kulgili. Yaxshi-da. Yig'lab o'tirgandan ko'ra kulish kerak hayotda, zavqlanish kerak insonlar, to'g'rimi? Shunga yana kulgim kelyapti, noto'g'ri o'ylamanglar, juda ham kulgili vaziyatlar bo'ldi. Quvnoq, shaddod qiz, to'g'rimi? Hmm, o'zi unaqa nima desam ekan, qanaqa vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar, tushkunlikka tushmaslikka harakat qilaman. Kulib tabassum qilish kerak aslida. Ha, aslida. O'zim ham shunaqaman, chunki bilmayman, o'ylaymanki tushkunlikdan tushishga ani yo'q. Hojat yo'q, keyin unaqa u noshkurchilik bo'lib qoladi keyin. To'pa-to'ri keyin o'tirib g'amgin bo'lishdan foyda yo'q, o'ylash kerak. Bu vaziyatdan chiqish yo'lini o'ylash kerak deb o'ylayman. Nima bo'ldi? Shamol bo'ldi. Eshigilar isinib qolmaydimi? Bilmayman. Savolga o'tiraymi? Ha, bo'pti. O'zi naqa deyishganda qarang, zamxulislarimiz. Uylarga borib bostirib yozishganda ko'p yozishgan. Uylarga bostirib boring, qolamasa ham, ham yotqizib tashlanchatdi. Lekin tutqilagandan keyin yoqmaydi. Ne tutqilading, ne bording, o'tirsang bo'lmaydi, urishadi meni. Qolaman. Yo, o'shada mana hozir ham bilasizmi? Endi odamcha intervyu berishgan qo'rqib qolgan, misol uchun. Samimiy ichingizdagini to'ksiz, gapirsiz, fikrizitsiz, darrov anu qilishadi, shu voy yomonlashga tushadi. Kimindir yomonlayapti, problemasini aytayapti, ha, shunaqa deb o'ylashadi. Keyin shunga odam keyin ko'p joyiga men to'g'risi intervyu berishni xohlamay qo'ydim. Hozir nima deyman? To'g'ri, to'g'ri, hammasi. Keyin aytsam, keyin odamlar noto'g'ri tushunsa, baribir ham o'sha yomon gap ham to'g'ri men harakat qilaman qabul qilmaslikka. Sal bal dil ortadi, baribir ortadi. Ha, baribir ortadi. Shunga men intervyu bermay qo'ya qoling, ko'p joyga bermay qo'ya qoling deyman. Endi siz necha yildan beri taniyman? Biz o'rtoq bo'lganmiz. Ha, o'rtoq bo'lganmiz. O'shanga men keyin siz qanaqa yo'q deya olmadim, to'g'ri. Mayli, Laziz o'zimizdan keldim. Malakiz, shuning uchun ovqatlanishingizga beraman-da. Yana ham qo'shib. Qo'shib. Shirinliklarni. Shirinliklarni. Endi hozir dodratib qo'ydinglar meni, hurmatli tomoshabinlar, bularni dodratib qo'yishdi. Birdan. Endi siz yaxshi qiz bo'lganingiz uchun chopib kelibsiz. Kuxnaga kirgizdinglar meni, sindirib qo'ydim. Kim ham bo'ldi ham savollar boymi, kambag'almiz? Endi prosta siz aytdingiz, semirib ketaman, ozishim kerak. Men sizga tekin fitness qilib berdim, bilmasam sizdan. O'zi qatlisiz? Toshkent. Hozir ichadi, o'rtoqda bilishmaydi deydi. Nimani? Yo'q, men muxlislar uchun savol beraman. Ha, muxlislar uchun. Men ko'p narsa bilaman, haqiqatda, lekin hammasini aytsam bo'lmaydi. To'g'ri. Turmush o'rtog'ingizchi? Navoiyda. Turmush o'rtog'ingiz Bayongo'rda ijod qilganlar, to'g'rimi oldin? Hozirgi paytda nima ish qilyaptilar? Hozir ular rejissyorlik ishlari bilan mashg'ullar. Shundan beri kino olyaptilar. Kino olyaptilar, serial olyaptilar. O'zim ham o'ynadim. Keyin mana yaqinda yana bitta serial oldilar. Hozircha nomi 1001 kecha, lekin uni nomini o'zgartirishi ham mumkin-da. Bir serial, mana kino deylar. Kino ham olganmiz. Endi serial. Endi ham, ha, hamma kinolar chiqqan, endi serial. Endi faqat siz turmush o'rtog'ingiz kinolar chiqasiz? Yo'q, men boshqa seriallarda ham o'ynaganman. Yo'q, endi hozirgi paytda. Ha, hozirgi paytda ularda ham agar taklif qilsalar. Taklif qilmayaptilar. Yo'q, taklif qildilar. Endi homilador edim. Vaqtingiz bo'lmadi. Yo'q, vaqtim emas, kuchim bo'lmasdi baribir. Qorin bilan. Ikki qat xotin bo'lib chiqardingiz? Yo'q, yo'q, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Bo'lmaydimi? Baribir qolasiz. Fizikiy qiynaldim. To'g'ri. Ha, kuch yo'q edi, shunga yo'q, bo'lmaydi. O'zim ham xolam uyda o'tirganim yaxshi edi.
keyin shu serial kinolar o'tdilar. Xullas nima desamkin, hamma ish qiladilar, erkak kishiga nima 40 hunar oz deyshadi-yu. Lekin ashu aytmanglar. Ashuli bari bir ham o'zi qo'shiqchi bo'lmoqchi edilar, ular ham. O'zi qo'shiqchi edilar-ku bayon. Qo'shiqchi bo'lgan, lekin bayon guruhi hozir yo'q-ku bari bir ham. Shu uchun lekin alohida mashhur etdilar-ku, ma'mur bo'lib chiqdilar-ku, to'g'rimi o'zlari? Ha, YouTube ga qo'yganlar o'zlari uchun shunaqa. To'yliga chiqmayaptilar hozir. Yo, to'yliga yo'q. Ha, to'yxonam ishga qolmaymiz menda. Ha, mayli, sizlar uchun kelaman. To'ylar muborak deb. Shunaqa. Ovqatlanib turasiz, masalan. Mana, rahmat. Savol beraveraymi? Savol beraveraymi? Bismillahirrohmanirrohim. Yo'q, masalan yo'q. Turmush o'rtog'ingiz ma'mur bilan qanaqa tanishib qolgansiz? Institutdami? Nima vaqtda turmush o'rtog'im haqida so'rayapsiz? Shunaqa savol keldim. Ha? Ha, institutda birga o'qiganmiz. Tetranida. Tetranida bitta kursdosh bo'lganmiz. O'sha yerda. Lekin o'sha paytda to'y bo'ladi, shu bo'lganda, "Yo'q, to'y bo'lmaydi, biz o'rtog'imiz" degan. Sizdan aldingiz. Keyin takrorlab ketdi, "To'yimiz bo'ladi" deb. Voy, o'rtog'i deylar-ku deganman. Endi o'sha bar bekitasiz-ku. Ani xijolat bo'lib, hali hammaga uyaladi odam. Ko'z tepib qolish mumkin. Yo, endi ko'z demas-ku, bar qanaqadir uyalganman. Ha, uyalgansiz. Qarab tanishgansizlar? Shu bitta kursda o'qiganingizdan keyin bar bir kursdosh bo'lgansiz. Kursdosh bo'lganmiz. Ha, kesishib qolgansizlar. Keyin shunaqa. Sizga gullar, tam patxotlar qilganmilar? Albatta. Siz payt sevmagansiz ularni? Yo'q, payt man bar ishonmaganman. Hali ber turmushga chiqmay, karyeram birinchi o'rinda deb o'ylaganman. Yo'q, lekin mana taqdir taqozosi bilan to'yib ketdi. Qiynalmaysizmi boshda? Yo'q, endi endi baribir aktrisasiz, ish qilishni bilmaysiz, dangasiz. Nimaga? Dangasiz, men ish qilib juda yaxshi bilaman. Qaytangi men bizni qizli uyim hovli. O'tdi bizni yoshligimizda ota-onam rosa bizani ishlatgan ikkita qizmiz. Ha, hamma hovlini ishlari nima bo'lsa rosa ishlatishgan bizani. Yo'q, Xudoga shukr, rahmatlimi ota-onamga. O'shada. O'sha yaxshi deb mana hozir biz domda yashaymiz. Uch to'g'il. Mana qaytangi hovlida yashasa, shu o'g'il bolalarni ishlatsa, qaytangi o'g'il bolaga ham kerakda baribir ham, nima desam, ishlash kerak o'g'il bola, fizikski uy hovlilarda ishlar qilish kerak deb o'ylayman. Bu yerdachi men savol kelganda qarang, Jahon tillar litseyini bitirganmisiz? Nima qilib san'at turibsiz unda? Shunaqa vaziyat bo'lgan. Onam qo'y qizim, bar san'atkor bo'la olmasang kerak. Keyin undan ko'rasiz, men o'shanda yoki Jahon tillar litseyiga yoki estrada sirk kollejiga kirmoqchi edim yoki Hamza kolleji ham bo'lardi. Agar nom notori aytgan bo'lsam uzr. O'shanda men shu yoki estrada sirk yoki Hamzaga kiraman degandim. Keyin onam qo'y qizim, baribir san'atkor bo'lish qiyin. Kinoda chiqish qiyin. Yo'q, qo'shiqchilik bizi bo'yicha biz kinoni o'ylamagandik. Biz ashulachi bo'lmoqchi edim. Qo'y qizim bar qiyin. Tinchgina tillarni o'rgangimda keyin shu yo'nalish bo'yicha ketgan ayol kishiga ham bari tillarni bilsa yarashadi. O'zing ham tarjimon bo'lasan. Git bo'lasiz. Ya, git bolasan degan. Keyin men mayli deganman deb. Keyin o'qiganman. Keyin bu yoqqa o'tgansiz, tetralniga. Keyin 3-chi kursda bari birga ham ichimda tortgandi. Tetralni, yo, konservatoriyaga kiraman deganman. Lekin konservatoriyaga borsam, hujjatlarni topshirmasam, yo, biz sizni olmaymiz deyishgan. Chunki siz kollejni bitirishingiz kerak edi. San'at san'atga aloqasi bor, kollejni bitirishingiz kerak edi deyishgan. Men bitirmaganman, keyin men baribir ham aytishganki, konservatoriyada bo'lsa 3 yilni o'qib chiqing. Kollejda kim biz sizni olamiz? Men voy, qarib ketasiz. O'sha deyim, aytdim. O'sha qarib ketasiz. Necha yil siz? 90. 90. Nechasiz? 30mi? 32. 32. Mancha. Siz necha yoshsiz? Bilmayman. Biz pashti bir xilmiz. Pashti bir xilmiz. Yoshlikdan bir katta bo'lganmiz-ku, to'g'rimi? Kichkinaligimizdan. Ha. Sizdan ko'chalarni supurib yurardik-ku. Unchalik emas. Yo'qmi? Yo'q. Ko'chalarni supurib yurardik. Yo'q, esimda. Borganmiz salonga. Sizdan parikmahirlarni chaqirgan sizdami? O'sha ertaroq surishganda sizni. Yo'q, urishgan jahl chiqqan. Oybekga telefon qilib, boshqa bunaqa kursga chaqirmanglar meni xotinimga. Chunki sizni kirasiz. Aytsaq bo'lganmiz, o'sha chiqsa sochlar jingalay qilib. Yo'q, mashina bo'lganmiz. Yo'q, bo'lgan. Jib bo'yantirib yuborishganmi? Menga uncha yarashmagan. Ko'p zo'r bo'lgan. Yo'q, endi yo'q, to'g'ri, sochlar bilan yaxshi turgandir obraz. Lekin eris rashq qilgan menimcha. Chunki kirsa chiroyli. Zo'rashgansiz. Yo'q. A xo'jayinimga uncha yoqmagan shu payt gapirganlar. Ha, endi qaysi? Boshqalar qarasa jahl chiqadi xo'jayinim. Sizda chiqqansiz. Ma bu yoqilsin. Hozirgi paytda shou biznesda men oldi unaqa emasdi. Aynan hozir pulingizga, obro'yingizga, mashinangizga, uyingizga qarashadi. Qarashadi. Ha. Toppa-to'g'ri. Siz
Menga menda ham mana bo'ladim shunaqa sizda ham? Bo'lgan, baribir menda ham nima desam ekan. Mana hozir mashina yo'q. Nega? Xo'jayinim sovg'a qilgandilar. Sizgami? Ha. Qana mashina. Endi men Instagramga qo'ymaymiz. Unaq narsalarni chunki qo'yma deydilar. Kerak emas. Nexia 3 sovg'a qilgandilar. Ha, Nexia 3 mana. Nexia 3 ni to'g'risini aytsam, bizni qaynatamga sovg'a qildik. Endi g'alati narsa. O'z xolab berdingiz. Men o'zim xolab, men aytdim, "Yo, beringlar" dedim. Biz hali yoshmiz, hech narsa qilmaydi, oyoqda yursak ham nima qildi? Ularning yoshiga yetib olaylik biz ham. Nima deyasiz siz? Nima deyuribsiz hozir? Menmi? Ikkita oyoqim. Pishqonmi? Yo'q. Nima bo'ldi? Eng mashhur Yandex. Ha. Yo, xo'jayin olib keladilar o'zlari. Ani qilsalar. O'zim Yandexda yoki xo'jayinim olib keladi. Xo'jayin sotib keldim? Yo'q, hozir Yandexda keldim, hozir ishlarim bilan yuribdim. Sirgirdan keldiz, hozir nechta sirgir keldingiz? Bizim bir kul varmış mı kere? Mehmet'e bu çıkara iş an kul aktörü sebep oldu. İntiro kuşumuz kere hazırdı. Mane fakat o zil yap gidesiler gelene büyüdüm. Uzağa adres etkiler. Upayette taksiyle kımmak kulak düzene maşam sonrası. Vay katta indi pul olamla. Sonra ya yürkeler harige. Taksiye olur geldi. Yakşı kere rap yapıp bakan. Evet. Yakşı. Şimdi yo, men o'zim keldim. Qayta qiyindi, juda ham. To'pa-to'r qiyin. Shu uchun men o'ylayman, keyin xo'jayin bilan kelishdik, o'zimizga keyin olaveramiz deb, ishlab, harakat qilib, hali baribir ham kuchimiz bor, yoshimiz. Qaytanga ota-onani, mana hurmatli bizani eshitib turganlar ham, birinchi o'rningi ota-onaga, mana xuddi men ham ota-onamga biz qo'ldan kelgancha ani qilamiz, yordam qilamiz, nima ortiqcha bo'lsa va xo'jayinimni ota-onasiga. Lekin bar ota-ona bilasizmi? Qanaqadir ota-onaga qilsangiz baraka topasiz. Baraka, keyin ko'nglingiz xotirjam bo'ladi. Qanaqadir baxtli his qilasiz. Baxtli mana ota-onamga qildik-ku degan qanaqa xursandchilik bo'lar ekanda. To'ppa-to'ra. Keyin shunaqa narsa ham borki. Shu uchun xullas shunaqa va gapingiz bo'ldim va to'g'ri bizdan shu biznesda shu narsaga qarashadi va shunga qarab muomala qilishadi. Keyin ko'p san'atkorlar bilsangiz agar mana boyvachchalar bor-ku, o'zining kompaniyasi krugi bor-da, tam gaplar qilishadi, o'tirishlar qilishadi, san'atkorlar ajratishadi. Ha ha ha. Siz mana shuning o'rtog'imisiz, o'z kimdir bilan? Men kim bilan o'rtoqman? Men sizni krugida ko'rmaymanmi? Ha, chunki nimaga men harakat, harakat emas, bo'lgan, krugda o'tirganman. Nima desam, ne svoyi tarelki o'zim his qilganman. Shuning ishni his qilganman, to'g'risini aytsam. Hozir kimdir bilan o'rtoqmisiz san'atkorlarda? Hozir men kimdir bilan ko'rishasizmi? Yo'q, ko'rishmaymiz-a, yo'q, boshqa. Yo'q, salomaligimiz bor, yaxshi, lekin men shunaqa krukda o'tirganimda men baribir men o'zim men shunaqa xarakterim bor. Misol uchun o'tiribman, siz bilan yana boshqa qizlar o'tiribdi. Men o'zim bemalol gaplashishim kerak, o'zim fikrimni aytishim kerak, meni kimdir eshitish kerak, to'g'ri. Shunaqa o'tirsam, men mazza qilib o'tiraman va men ko'proq harakat qilaman shu kruglarga qo'shilishga. Agar o'zim chetroq, hech kim meni gapini eshitmasa, qo'pol qilib aytganda bir mashina qarab o'tirgandek o'tirsam va o'zimni g'alati his qilaman, tez qochaman. Nima keragi bor? Odam o'zini baribir ham o'tirgan jamoasida bemalol xursand bo'lib, ha, o'tirish kerak deb o'ylayman. Meni o'zim boshqa san'atdan san'atga aloqasi yo'q odamlar bilan dugonalarim bor, juda ham. Asosiysi bilasizmi, bu dunyo emas, shunaqa maslahatlar desam, men chin yuragimdan dinni zo'r tushunadigan, dindor dugonani qattiq o'shish kerak. Chunki shunaqa menda vaziyat bo'lganki, meni bitta dindor dugonam bor, ro'molda og'ir vaziyatga tushsam, iltimos duo qilgin deyman-da. Shunaqa duolar o'tadi. Aytib qo'yimsan ham? Albatta, albatta. Chunki endi sal endi men ham zo'r dindor qiz emasman, ro'molda bo'lsam ham, baribir ham ilmim unaqa kuchli emas, lekin qiyomatda o'sha aynan do'stingiz, dindor do'stingiz sizni so'rar ekan-da. Shu nima Xudodan siz uchun so'raydi? Xudodan ey Allohim shu dugonam bor edi, shu men ham uni jannatga olib kirmoqchiman deb so'rar ekan-da. Shu uchun imkon qadar dindor dugonni topsangiz, shunda ushlab oling-da. Shunda ushlab qo'yvorming. Mahkam ushlashim kerak. Albatta. Shu uchun men o'sha dugonam ushlayman. Keyin yana qarindoshimiz bor. Uni ham aytaman, duo qilib qo'ying, mashina bo'lib qoldi, duo qiling deb rostan qilaman. Shunaqa insonlar ushlash kerak xullas. Endi bu degani men ham zo'r dindor, hali ko'p narsani bilmayman, hali men ham ancha-uncha narsa o'rganishim kerak. Endi qo'ldan kelgancha ma'lumot-da. To'g'ri. Endi hozirgi o'zi bu dunyo aytadi-ku, masalan, nafs. Nafs sal qiyin. Har xil. Gunohlar qilamiz, ha, albatta. Qilamiz, xullas, odamlarga yomonlik qilamiz, mensimaymiz, kibrga berilamiz, lekin bu hamma narsa o'tkinchi. O'tkinchi, to'ppa-to'r, lekin bilasizmi, bu nima desam ekan, sinovda bizaga. Biz men tushunaman qolgan insonlarni, baribir sinovli dunyoda bir xilda qiyin. Lekin imkon qadar biz u dunyoni unutmasligimiz kerak.
bize narg dünya uçun bir adı hazır hareketlerimizden başlaşmamız gerek. Çünkü kop sanatkarlarını koruma hafa bu milli iltimas bende silişkmanı pulu kupayıp gitken, mansap darı uzlarca anı minsmastan gəpləşşadı, ona kılışadı, ona kıladı, uzlarca hizmetkarlıla kılışadı. Minsmitti adamlar. Ha, mende bu gün şunakı. Bu kere gibi uzun kursatıp, anı mürslerin maktanıp, şünçeli milyoner ekensin. Hakikaten kıynarga oynarga bir, iki kursatmazdan bir. Çünkü kursatıp, mene mene onge mene qoğma, mene qoğma. Sen bu vaşi tur gibi düşünürsün, doğru mu? Doğru, doğru, doğru. Yaxşılığını kılıyla. İyi adıra boğruyla, iltimas, telefon kısaca, ben kerimet reklami. Yuvaa. Abi sanatkarga intervju kılıyorsam, 10 bin dolar deyirli. Hoca bırakın. Of, ama. Yazı attırın, uzlarımı yok mu Instagram'dan? Yuvaa. Ben reklamayı yoktacmaz ben deyirli. Yuvaa. Yok, hoca bırakın. Doğru, biz yaxşı kuramız, yaxşı yeniden katta bugeyemez. Lekin hazır gibi aydım, sadece hoca gürüxatısı kubla bilmiydi, yaşlarımız. Hazır, bari bir gün... Yaşla çıkıp gittim. Yaşla çıkıp gittim, bana blogerlerin değerli zamanı bu. Hazır blogerlerin zamanı. Bana barut, ulan op çıkıp, mesela ham... İslatı. İslatı mıhçıdım. Çünkü sizden neçeyi bize bilen bir gün bize. Bu yaşlarında kubla bugeyemiz. İsimde, ben teatralini kırmak için bugün paydımda. Ular shunda teatralni to'rishtuvlarni quriyotdilar. Turgan ekanlar. Voy, hoja guruhi ku dedim-da. Assalomu alaykum. Sab kirila, kirila dedi. Xudo xolisa dedim-da. Undan oldin bir yozganim, xop dedilar. Qizim erga bera olaydilar, to'yga borishdi, biz operator ham olishdi. Undan keyin mashina qasal hayron qopman. Men o'zingizmi hisobman, o'zimman dedilar. Endi ovoz emas. Tekst yozdim. Tekst. Endi bilib bo'lmaydi, balki sizga qolishga qolgan. 10 ming dollar. 10 ming dollar bo'lganda, men hozir to'g'ri endi maqtanmasdim, endi kerak joyga ishlatardim. To'pi. Mayli, Xudoy ham berib qolar. Xudo xolasa. Saxiy boladan qilsin. To'g'rimi? Ilohim, saxiy boladan bo'linglar. Allohim boyligi katta. Niyat qilaylik, bizga ham nasib qiladi. Hozir bizdan intervyu ko'rayotganlar 2 tona holda o'tiribdi degan bo'lsanglar kerak. Endi yaxshi gaplar. Yo, mana xurma, tomoshabinlar, baribir Lazizam men bilaman. Baribir Lazizaning ham ichida qalbi boshqachada. Yaxshi qizsiz. Yaxshi qizman men ham. Topa doğru, bari bir gün unaqa yomon fikr yozmaylar, ish deyil, odam bir xillada ichi boshqacha bo'ladi, balki o'sha ichidagisini sizlarga yetkaza olmaydi, lekin ichi boshqachada bu qizim. Mana hozir Sevar orqali sizga yetkaza olaman, ma'ruzalarimizni eshitib, siz ham tarbiyalaninglar. Xudo xolis. Ma'ruza darsi. Sevar chiqib bir mani ham yonimga olib qo'ying, bu men suv ko'rishadi kommentatorlarim. Yo'g'i? Postoyanno. Ey, negativchilar. Agar ana bir marta Lazizga uchi-buchi yomon gaplar gapirsanglar, yomon qilaman, tushundinglarmi? Sizlarni. Zuhra. A, bu mayli, mayli. Nima Zuhra? Nima Zuhra? Endi bu ancha bo'lgan bu kinoga. Qaysi kino edi bu? Qo'yma-qo'y. Rosa zo'r o'ynagansiz, yig'lab. O, endi hayajonlanganmi? Rosa Yolqin To'ychiyev, u shunaqa rejissyor bilan ishlaganmi? Rosa hayajonlanganman. Lekin rollaringiz haqiqatan zo'r-da. Ana, nima g'amginni ham o'yna olasiz, quvnoqqa ham o'yna olasiz. Yo'q, rahmat. Bizdan xursand qilib yubordinglar. Rostdan? Endi chiqqan paytingizcha ayniqsa yaxshi chiqqansiz da, ya'ni endi bir xilla bilasizmi 10 ta rol o'ynasam-chi tanilmaydi, lekin siz sirasi chiqqansiz. Endi niyat qilganman, juda ham xohlagan. Bu xohishga bog'liq, maqsadga bog'liq-da. Mehnatga. Mehnatga keyin men rosa harakat qilganman. Juda ham men juda ham san'atkor bo'lishni xohlagandim o'sha payt. Shuning uchun hozir ham baribir ro'molda bo'lsam xohlayman, lekin sal boshqacha yo'nalish endi. Yaxshi yo'nalishda. Yaxshi yo'nalish shu ro'molga mos. Shunaqa deyapsiz-ku, lekin bu yerda shuna savol kelibdi. Boshlandi. 18 plus narsalarni ko'p reklama qilasizmi? Nima? 18 plus. Siz bilasizmi, 18 plus reklama qilarkansiz, YouTube'da yozibdi. Yo'q, men reklama. Sizni bir bilan qilasiz reklama. Yo'q. Nima shunaqa? Yo'q, bir marta men adashib noto'g'ri bitta reklama qilganman Instagramda, o'sha tarqalib ketgan. Tarqalib ketdimi? Yo'q, 18 plus emas-chi. Demaydi u. Prost ayollarga kerakli narsa. Ha, o'sha turgan narsalar. Ha, o'shani qilgan, o'sha tarqalib ketibdi-da. O'shani kim xo'jayin innamaydimi, hijob to'g'ri keladimi deb. Ro'z urush bo'lgan shu. Katta urush bo'lgan shunda. Xo'jayinim gapirganlar. Endi shunaqa mana ana YouTubechilarga ham, o'sha haterlarga ham, kim o'sha xulosa tarqatadigan odamlarga ham zo'r urush bo'lganda shuni. Tarqatib yuborgan. To'g'ri, endi hijobli yub turib 18 narsani reklama qilyapti deyishgan. Ha, keyin endi mana shu bir marta shunaqa bo'lgan. Rostovani bo'lgan. Endi men nima desam, unaqa seriyozga olmaganman bu narsani. Xo'jayinim rostov urishgan edi. Yomon bo'pti. Endi bilasiz, ayol kishi bir xillada xato ish qilib qo'yadi. Maslahatlashmay qo'yganman deyshanga. Ayollik unaqa request ofirdi. Navbatdagi savolga o'tamiz. O'ranib, yana erkaklar bilan rol ijro etyapsiz. Instagram uchun roliklar olyapsiz. Har xil bema'ni deyshibdi. Shunaqami?
har xil bemani emas, mana ishonmasanglar bir marta bitta oldim men. Yo, bitta olmadim. Bemani emas. Boshlandi. Javob bermayman. Bemani emas. Birinchidan, Instagram ko'rsangizlar, aziz, o'zingiz ko'rsangiz, unaqa bem erkaklar bilan rolik yo'q. Birinchidan, men erkaklar bilan umuman rolik yo'q. Bor yozdilaring, nimaga? Birinchi ko'rib chiqinglar odamni. Yoki ular meni adashtirishyapti. Yo'q, kim bilan? Başka aktrisa. Bilmadim. Sever Solyut bo'lgan mi ekan? Yo, yo, anu, mal. Xullas, qanaqa manda bor? O'rtog'im bilan bor. U faqat qiz bola, bo'lmaydi. Uni ko'rib chiqsam, birinchi mana profilimni. Ko'pchilik kanallarda hijobingiz orqaga o'rab chiqadi. Ha, unisi bor, u juda ham, ha, uni bor. Chunki hurmatli Instagram do'stlarim uni anu qila olmayman, o'zingizlar bilib turibsizlar. Nimaga telekanalda orqaga o'raman? Faqat men emas, boshqa hijobli ayollarimiz ham. To'g'ri. Uni endi anu katta qilib javob berishim shart emas. Endi talablarga bino qilinadi, to'g'rimi? Ha, shunaqa bo'lgan. Keng savol bo'tamiz. Endi ular aytishmoqchi, menga shunaqa deyishgan, siz orqaga o'raysiz, lekin Alloh uchun siz anu qilishingiz kerak. Endi bir narsa, birinchidan men orqaga o'rasam, bo'ynilarim jo unoq ko'rinib, bitta bo'ynimdan ko'rib, jo hech kim sevib qolib, mahlab o'tgan ham yo'q. Hozir men unoq ahvolda emasman. Endi to'g'ri ochilyapti, bari o'tdi ham efir paytida yopib, imkon qadar nima desam ekan, unaqa o'zimga tortadigan darajada men tushmayapman. To'g'ri, mana hatto kiprigim ham qildirmagansiz. Kiprigim yo'q. Bu yo'q. Bor, o'z kiprigim. O'zim kiprigim. Hammasi unaqa nima desammikin, ko'rgan endi hijob nimaga erkaklarni anu qilish uchun ko'p, hop, erkaklar nazar tushmasligi uchun orqaga o'rasam ham hech kim nazar ham tushmaydi. Hamma semizligidan deb qarashadi. To'g'ri, semizmas. Yo'q, bor, bor, bor. Endi ozgina semirgan bo'lsangiz mumkin. Endi homiladorlikdan keyin. Uchta bolani onasiz har holda bekordan bekor emas. Navbatdagi savol. Xullas bu yerda mana savol ekandek qarang. Islomda erkak kishi to'r ayolga uylanishi mumkin. To'g'rimi? Hammaga beriladigan savol. Ha, endi berib turdi, endi nima deysiz? Eringizni uylantirmoqchimisiz? Shu savol hammani qiziqtiradi, hammaga. Yozishadimi sizga ham shunaqa? Menga yozishmaydi, men chunki unaqa nima desam ekan, oprosnik deyiladimi Instagramda? Qilmayman, unaqa vaqt yo'q, Laziza. Men to'r Instagram nima qilmoqchiman hozir? Menga yoqadigan unaqa video qo'yishim mumkin, tez-tez o'zim qo'yishim mumkin va Instagramga rasm kamroq qo'yib, faqat ibratli roliklar qo'yaman. Shuni men foyda bormi undan? Endi nima desam ekan, baribir Instagramdan foyda bor, o'zingiz bilasiz. Faqat reklama deb. Reklama endi mayli, xudoga shukr, shunisiga boshqa va shu faqat reklama orqali bizga foyda bo'ladi. Aktivlik ko'tarish uchun va shuncha 1 million 800 ta podpischikim bor. Uni baribir shuncha. A, gif qilmaysiz siz? Gif qilganman, o'xshamagan mashinikka ham chiqarishgan. Yo'q, mashinikka ham tushganmisiz? Sevorichkani yo, shunday qizimi? Endi o'sha mashinani qilamiz, agar o'sha mashinani ishlatsak bo'ladi. Mana buni zap qo'y, to'g'ri, mana buni qo'ydiz. Ramo. Вот, ну, o'tib biz aybdor bo'lmaganmiz, adminis anular aybdor bo'lib qolgan. Tashkilot. Tashkilotchilar deb. Men o'rtada qolib ketganman, hamon ko'ngliga qara, yo'q, unaqa emas. O'zim bor pulimni qaytarib, shunaqa ham qilganman. Qiyin bo'lgan. Ha, keyin aslan kelib boshqa qilmayman deganman. Endi bo'ladi vaziyatlar ham. Mana shuncha kuldik-kuldik, endi ozgina yig'lashimiz kerak. Ey, bu yig'lamaylik, ko'p yig'laganman. Yo'q, ko'p yig'laganmiz. Oxirgi muddat qachon yig'ladingiz? O'zim ko'p yig'ladim. Nega? Yo'q, aytingchi. Xatligizdami? Nega yig'ladingiz? Shunaqa bo'lib qolar ekan deb odam. Hamma narsa yig'laversiz. Hamma narsa yig'laverasiz. Hozir ko'zimdan yosh chiqadi deb bo'lib yig'ladim. Ya'ni oxirgi muddat o'zingiz yig'layapsizmi? Yo'q, endi nimadir sabab bo'lganki yig'lagansiz. Prosta endi o'zi homilador ayol shunaqani bo'lib qoladi. Ta'sirchan bo'lib qoladi. Har bitta gap og'ir botadi. Ha, shunaqa bo'lib qoldi. O'zi odamlar endi gap odamlar gapida emas Instagramdagi. O'zi umuman bar hurmatli odamlar ehtiyot bo'lib yozinglar yomon gapni ham. Chunki javob berar ekamiz. Ha, albatta, o'sha siz javob, mayli sizga yomon yozishadi-yu, menga ham yomon yozishgan. Javob bermang. Hisob kitob o'sha yerda bo'ladi. Menga shuna o'rgatishgan. Javob bermang-da, hisob kitobi. Sizga ham yozishadimi? Yozishgan. Hali yozishadimi? Ha, misol uchun mana orqaga televizorning orqaga o'rabsiz, shuni ham yozishgan. Keyin nima endi baribir ham xolismi, xolamaysizmi, sal bo'yanasiz-ku. Bo'yamasiz bo'lmaydi. Baribir ham sal pal kerak-ku. Qosochingiz o'z qatdan uzunmi? Ha, uzun, xudoga shukr. Oldin ham uzun edi. Oldin uzun edi. Kestirmadingizmi? Yo'q, bir shunaqa kestirdim sizniki. Ha, kestirdim. Keyin o'sib ketdi hozir. Hozir uzun bo'lib turibsiz. Shu uchun javob yozsa, anu o'qimang va javob yozmang. Demak, qachon oxirgi marta yig'laganingizni aytib bermaysiz-a? Shu homiladorligimda, dekabr oyida.
Dekabr, maşallah dekabrda mı? Dekabr, 2021. O yüzden o ziyaret yapıp duruyoruz. Eriş şıkkal tapkı mı geldi gelip? Yok, yerim maz, yerim yakşı. Eriş yakşı mı? Lekarsa katlı kola eriş. Katlı kola maz, öyle ne madsam ki? İhtiyat buluş kere, uylap yapırış kere, bari bir kuatken. Şimdi, misal için bizi ayol kişimiz emosiye kırıp getirmiz. Benim şu an odatım var. Kızla bile biz emosiye kırıp, şunaki yapraşıp. Başta geçir. Şimdi ayol kişi şunaki de bir kılada çarçıydı o işlerden. Ki raksa geçip, kula şunaki bledile de emosiye kırıp geçirmiş. Sence uzun tut değil. Akıllı kız. Uzlarım çünkü ağır değil karakterler. Yo, uzlarım da var, kuldurlar. Kuldurlar mı? Hali yapraşıp. Kurşti. Çünkü ma, endi, ancak da mı yapmış mıyım? Çünkü Instagram'da da kopkora manko, on çok dar koşuyor. Yo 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 yo, yaxşı ne? Fakat bu soru mu tur cevap verasız? En katta ganarar, kaysi film için berilgan sizge? Endi berilgan miyim, bilmiyim manko, berilgan mısın? Berilgan, albatta unça, şunçalı, şunçeki var mıyım ama? Kaysi film ya? Akke singeliydi ve adaşmasa, ha, akke singeli kinosu, o kinosu ne kadar? Madde. Yo çıktı, hit derecesi de bulmadı. Lekin katta ganarar olgansız. Ha, lekin olgan. Necha pul olgansız? O'sha payt endi necha yil oldin? Hijobda emas edim. Turmushga chiqqanmidingiz? Chiqmagandim. 5 yil bo'pti? 5 yil chiqmagandim. Yo 7 yil bo'ldi. Ha, 7 yilmi? Ha. Biz bilan 15 yildan bir tanishmizmi? Ha. Yo, lig vaqt juda tez o'tib ketyapti. Gapirma, uchib ketyapti. Men ana eski videolarni ko'ryapman. Gapni aylantiraman. Hop, o'sha adashmasam 2 millionga. Kim mi? Ha, yaxshi. Qancha uchun? Qancha? Lekin dollar pas bo'lgandi o'sha payt. Ha, yo'q. Ha, dollar pas bo'lgan, chunki o'sha payt mandan olding bizi bilan chiqqanlar, Ulug'bek Qodirovlar, ular nechta pul olishgan? Ular ko'proq olishgan. Lekin o'sha dollar ham pas edi o'shanda. O'shanga u katta summa hisoblanadi. Undan keyin olganmisiz, siz faqat 2 ming kattasi bo'lganmi? Yo, undan keyin ham olganman. Nechta pul? Nu, endi hozir hammasini ayta olmayman. Eng kattasini ayta olmanmi? O'sha 2 ming bo'lgandi kattasi. Ha, o'sha 7 yil oldin. 7 yil. A, hozirgi paytda eng katta ganarar. Yo, hozir berish olmayapti. Yo'q, hozir. Hozir kuniga 100 beramiz deyshadi. 100? Ha. Dollar mı? Dollar, ha. Lekin kechirasiz. Xarajatlaringiz ketadi. Kiyimlar o'zingizdan, to'g'rimi? Ha. İki mana soat 8 ga borsa 12 dan o'tib ham ishlatishmoqchi bo'lishadi. O'ta yig'laysiz, emotsiyangizni berasiz, kuchingizni berasiz, keyin uyga kelasiz, mana bu qo'g'li ishgan, keyin keyingi pozitda kulib o'tirish kerak, kuch yo'q, nima kerak bor? Na ko'ra Instagramda reklama qo'yganingiz yaxshi. Na ko'ra bolalarimga qaraganim yaxshi. To'g'risi. Postingiz nech bildiradi Instagramda? Post. Postmi? Kelishuvga qarab men hozir unaqa reklama qo'ymayapman. Chunki men hozir nima desam ekan? Aktivnosti so'rashadi-yu. Shuni birinchi o'ringa qo'ymoqchiman. Ana odamlarni reklamadatchilarni ana qilmaslik uchun har doim yuzlar yorug' bo'lib chiqsin, shu intervyularimiz ham yaxshi chiqsin, kamchiliklar bo'lsa uzr, bizni yomon ko'rmanglar, biz juda ham yaxshi qilsak deylar. Sog' bo'linglar. Barcha ham baxtli, taxtli bo'lsinlar. Ha, endi rahmat kattakon, ser farzand, ser davlat bo'ling ilohim. Saxiy boladan bo'ling. Saxiy boladan bo'ling. U dunyo, bu dunyo yuzimiz yorug' bo'lsin, jannatlarda ko'rishaylik. Ilohim, jannatlarda ko'rishaylik. Albatta. Va bu dunyoda jannatli bir ayollar bo'ling. Shunga loyiq bo'laylik. Farishtali ayol bo'lib yuring. Farishtali. Amin. Hammamizga baxtli omad. Endi esa mamnun yuzga olib ketasiz. Xush kelibsiz. Mana sizga xo'jayinimiz, bu direktorimiz. Nafaqat direktor, bu pastki chammiz. Bular hozir ashlatmoqchilar. Ishonib ketdim mana. Rahmat. Nafaqat bular direktor, balki ko'plab san'atkorlarning qo'shiqlarini muallif. Yo'q, qaysi kim? Ham aktyor, ham shoir. Yo'q. Anvar Nishonov mana. Mana odam ismi Anvar. Yaşanıklar. Maktani. Kimle yaşlıyoruz birgansız? Bana Sardar Mamadali. Sardar Mamadali. Kaysı kı? Onam karıngan sezmeye kalıp mı? Yok. Siz ne? O zor çıkandı. O şu koşu. Dastan Ergen Şef. Güdeyem kup sanat kalırız gelin. Hadi siz hem aşırı tırmanı siz yaz verin. Bol nömin zavallam sizi. Ha? An fakat an. Gist başa sınırlıydın. Mana. An stakan. Stakan. Yo yo. Bu işin kısabı gibi hazır bu. Masız bir reklam oldu. Olması keyingi sefer oldu. Şuna stakan yaptı. Doğru mu? Yo yo. Kimiydi başkalaydı. An uşan fakat gistim. Ama oldu geçerdim. Geçerdiniz mi? O yüzden kısabı cıgas bahsede. Bir marta yedim. Birinci marta sahnede o kadar işim. Bana zaten zor bulak ya. Kabuta su boydu. Bugün de. Hani atmosferim. Bak başkaca. Yakşı adamla tuhana. Kim hangi maçlık stulları nasıl yakadı? Bu dükkanı چند زب پدر که کلاس دیگه استول نه اون یوز دست خوام میگن شنید چکر میگن رحمت خدا سلام ما خواست پایتون اشون دکو زدم که الان مخدا خالصه مایل خب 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 خ
Shunaqa yaxshi qizib qolavering. Faqat mikrofon zam ketdi. Bo'ldi, mayli. Tot bo'lay, yaxshi to'lay.